Diqqətinizə yanrabıqını davamlıq Zulbiya Abdug'ani ovozi. Albatta, bugunmi o'xshashlar barliq do'stlarga go'zal his tuyg'ularni ato qilish uchun o'z qalbim va o'z ovozim orqali barliq do'stlarga hamroh bo'lish uchun mikrofon oldiga tayyor bo'ldim. Bugun huzuringizga sunmoqchi bo'lgan avozliq asrim İltimasim var muhabbet sanga. Seni bek ko'p talab qilmayman. Berginingni ham hech qachon ozgan demayman. Mumkin bo'lsa, yuragimni qadrli hislarga to'ldirsang deyman. Agar qurbing yetsa, har ishda samimiy bo'lsang deyman. Men demoqchi, menmi sanga bor muhabbetimni atayman. Shunga menga yolg'on so'zlaringning zaruriyati yo'q bilsang. Nima bo'lsa menga degin. Rast bo'lgani uchun balkim men sendan ranjimayman. Menmi bilaman. Menmi ba'zida xatolashiman. Muhabbet bo'lgan senmi yetarsizlikdan xoli emassan. Hech qisi yo'q. Balkim ba'zi savalliklar tufayli damonliqqa varqirab jarqirarman. Ammo samimiyating meni to'g'ri qarorga sababchi qiladi. Demisimi ishonsang, rost so'zligining uchun seni qaytadan sevib qolaman. Agar qurbing yetsa, menga xiyonat qilma bo'lamdi. Sana boshqalar go'zal tuyulsa bo'ladi. Chunki dunyoning go'zali bo'lish qo'limdan kelmaydi. Ammo meni tashlab qo'yma. Sana eng go'zal bo'lish uchun tirishiman bo'lamdi. Boshqalarga maftun bo'lma demayman. Ba'zida seni siqildirib qo'yishim mumkin. Ammo sen maftun bo'lgan holatimdan, texmi sadoqatman holatimda seni sevaman. Ishonaman. Sen asir bo'lgan men seni texmi sevib qolaman. Eng go'zal so'zlaringni avvalgidek menga deb turg'in. Ba'zida sen tirikchilik g'imida taraflarga chopsan. Bu qadamlaringda sen utuq tilaydigan meni unutib qolma. Vaqtdan vaqt chiqarib, uzundan uzunga so'zilgan hikoya qat demayman sana. Ammo eng avvalgidek seni sevaman deb turg'in. Her mavsumda bo'lsa-mu, men yuragimga eng tatli tuyg'ularni ato qilishni o'ylayman. Ishonaman, bu tuyg'ular bilan, bu so'zing bilan men seni texmi sevib qolaman. Menga hech qachon ko'pligan hamyonlar kerak emas. Seni hech qachon hech nima uchun sevgan emasman. Ammo bizning kiyinimiz uchun sendan tirishchilik so'rayman. Iltimos, harg'an, charchagan vaqtlaringda hech qisi yo'q, menga degin ham damilib olgin. Ammo hech bir qadamlaring to'xtab qolmasin. Ishonaman. Ikkimizning tirishchilik singan bu kunlarda men seni texmi sevib qolaman. Sen men uchun hammadan esli kuy, eng chiroyli yozilgan qur. Anglaganmiding? Balkim sendan egizini ko'rishim, sendan kelishganini uchirtishim mumkin. Ammo faqat senla yurakni ish qildira oladigan. Bu qurlarni sen uchun yoqtiraman. Şuna muhabbet sana iltimasım. Asli muhabbet bek güzel hissiyat. Yaxshi birini söyiş, natijasi qandaqli bo'lsin, bek güzel iş. Sen bilan birga bo'lgan kelgusini arzu qildim ham nafaslarimda. Har tuyqimda seni arzu qildim. Hammali kunda mushu güzel arzuda bo'lish meni texmi xushal qiladi. Bu baxt sahibi bo'lish uchun sening ko'rsatayotgan tirishchanliging men uchun dunyo baxtini berdi bilamsan? Aslida bu muhabbet shunchalik go'zal. Mayli yiroqlarda seni siyg'ingan hislarim. Mayli sen bilan tegishib qolganlardagi qiydoshlarim. Mayli seni yiroqqa uzitib chiqqandagi yoshlarim. Mayli yiroqdan kelgan meni kutib olg'ili chiqqandagi hayajonlarim. Mayli bir-birimizni haddidan ortiq siyg'inganimiz uchun ochiq so'zlarimiz. Mayli emasmi? Mayli azob, mayli qiydosh, mayli yig'a. İş qilib sen bilan bosh kechirganligim uchun baxt emasmi? Yana desam, mayli oq libos kiygan turqimni ko'rib qizargan ko'zlaring, hammasi muhabbet. Liqqida muhabbet, hammasi baxt.
bemahal to'zib ketsin gülüm. Görüşmesekla unutsan deme. Seni unutuşqa yetmeydi ömrüm. Yürekli ornab ketdi esleme. Bemahal to'zib ketsin gülüm. Görüşmesekla unutsan deme. Seni unutuşqa yetmeydi ömrüm. Mecnun emasman, Ferhat emasman, Süygümdün kelgen ateş nefesmen. Mecnun emasman, Ferhat emasman, Seni unutuşqa yetmeydi ömrüm. Bizni takdir kolları açtı bağrını bırak çölleri. Hayatın uzun sevgi yolları. Seni unutuşqa yetmeydi ömrüm. Haydi bizni takdir kolları açtı bağrını bırak çölleri. Uzun sevgi yolları. Seni unutuşqa yetmeydi ömrüm. Mecnun emasman, Ferhat emasman, Süygümdün kelgen ateş nefesmen. Mecnun emasman, Ferhat emasman, Seni unutuşqa yetmeydi ömrüm. Ferhat emasman, Süygümdün kelgen